Allohim, sen mening Robbimsan. Men esa sening bandang. Sen mening egamsan. Men esa sening quling. Sen yaratuvchisan. Men esa yaratilganman. Sen rizq beruvchisan. Men esa rizqlantirilgan. Sen moliksan, men esa mamluk. Sen azizsan, men esa faqir. Sen tiriksan, men esa mayitman. Sen boqiysan, men esa foniy. Sen g'ofursan, men esa gunohkor. Sen azimsan, men esa haqir. Sen mujibsan, men esa duogo'y. Sen shofiysan, men esa xastaman. Hamid qulingni vazifasida bo'lgan paytida xatolar qilishidan o'zing asra. Menga va posholarimga basirat nasib ayla. Farosatlarni ko'paytir. Senga bo'lgan muhabbatimizni orttir. Payg'ambarlaringga bo'lgan muhabbatimizni orttir. Iymon sohiblarining bir-birlariga bo'lgan muhabbatlarini orttir. Qilgan gunohlarimizni kechir, xatolarimizni afv et. Biz xatokor qullarmiz. Biz xato qilamiz. Xato qilgandan keyin senga qaytguvchilardan qil. Amalimizni solih qil, ishimizni barakali.